Do'stlar, mana biz ish jarayonidamiz. Shu ish jarayonidan qirg'izistonlik bir брат anim bor, o'sha bilan birga ishlaymiz. O'sha брат an aytyapti, sen ko'tarilaman desang, hech narsa emas deyapti. Bir kunda shunday ko'tarilib ketishing mumkin deyapti. Nima sababdan bunaqa deyapti? Брат an, o'zingiz aytingchi, nima sababdan men bir kunda ko'tarilib ketishim mumkin? Sen эгерде силер элиңер 40 миллионсуңар, а? O, 40 million 40 O'zbekiston. Миллион эгер дружный болсоңор, бля, ал оңой эле көтөрүлүп кетишти да. 40 бир күндө, бля, 40 миллион эмес, баягы 10 миллион подписчик Смело aka. Смело келип калышы мүмкүн да, эгер нормальный дружный калкыңар болсо. O'zbekiston дружный aka. Yursa bo'lib qoladi. Yursa, nima deb o'ylaysiz? Болбосо Bo'ladi. Жакшы, кана, көрсөткүлөчү, колуңардан келсе. Көрсөткүлөчү, ушундай дружный калк экениңерди көрсөтүп койгулачы. Поддержка Менде болосуз. Укам о Өзбекстанда конкретно бир укам бар деп эсче сыймыктанганга жетейин. Do'stlar, поддержка qilib yuboramiz. Xudo xohlasa 12 soat ichida 2026 ga 1 million подписчик bilan kutib olamiz 2026 ni. Do'stlar, поддержка da bo'linglar.